Bu olamda har kuni insonlarning hayotida turli voqealar ro'y beradi. Biz ularni bilmaymiz. Biz faqat o'zimizning kunimizdan xabardormiz. Mening hayotimda esa gapirmaslik ro'y berdi. Va gapirmaslik. Lekin ba'zida gapirmasdan faqat quloq solish foydali ekan. Tinglash. Insonlarni tinglash. Ularni tinglab, atrof qaysi rangdan iborat ekanligini bilib olarkansan. Meni hayotimda bo'lib o'tgan voqeada esa men tingladim. Muzlab tingladim.